Mana bugun bo'lib o'tgan yuqori darajadagi video summit ikki munosabatlar o'rtasidagi tarixiy voqea bo'ldi. Bu ikki davlat o'rtasidagi keng ko'lamli hamkorligimizni yangi strategik sheriklik darajasiga olib chiqdi. Bugungi bo'lib o'tgan anjumanda ikki davlat rahbarlari nafaqat ikki tomonlama munosabatlarni, balki mintaqaviy masalalarni, Afg'onistonda tinchlikni erishish yo'llari va Afg'onistonni iqtisodiy ko'tarish masalalarini ham o'rganib chiqdi. Bundan tashqari Pokiston tomoni, Pokiston rahbari, hurmatli bosh vazir Imronxon janoblari, O'zbekiston tomonidan ilgari surilgan hamma tashabbuslarni qo'llab-quvvatladi. Davlatlar aro munosabatlarimizda yangi o'sish nuqtalarini topishga harakat qilyapmiz. Bu yo'nalishda yana bir muhim va men o'ylaymanki, yangi bir yo'nalish bu hududlar aro hamkorligi bo'ladi. Mana Pokistonga qaytadigan bo'lsak, yaqinda Pokistonning yirik Panjob viloyatining gubernatori katta bir delegatsiya bilan O'zbekistonda, Namanganda, Farg'onada, Andijonda bo'lib o'tdi. Muzokaralar davomida savdo-iqtisodiy, investitsion, sog'liqni saqlash borasida keng ko'lamli kelishuvlarga erishildi. Bugungi summit natijalari shuni ko'rsatmoqdaki, Pokiston bilan O'zbekiston o'rtasida yuqori ishonchga asoslangan strategik sheriklik o'rnatilgan. Muhtaram davlatimiz rahbari Pokistonni vaqt sinovidan o'tgan tarixiy hamkorimiz deb e'tirof etdilar. O'z o'rinda Pokistonning bosh vaziri Imronxon janoblari O'zbekiston tomonidan ilg'or surilgan regional tashabbuslarimiz va Birlashgan Millatlar tashkiloti doirasida surilgan hamma tashabbuslarni qo'llab-quvvatladi.